أولا مرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Endi keyingi bog'lovchi misolda gaplashsak, bu bog'lovchi va predloglar turkumiga kiruvchi so'zlardan biri, ya'ni even deyiladi. Even degani hattoki degani, hattoki yoki rus tilida даже deyiladi, bilasizlar. Buni unchalik qiyin qoidalari yo'q, shuning uchun ham shunchaki bir eslatib, misollarga qarab tarjima qilib ketamiz, demak. Mana bu misollarga qaraymiz. Tina loves watching TV. Tina televizor ko'rishni yoqtiradi. She has a television in every room of the house, even the bathroom. Demak, uni har bir xonasida, demak, televizor bor, hattoki vanna xonasida ham bor demoqchi. Demak, we use even to say that something is unusual or surprising. It's not usual to have a television bathroom. Even ishlatamiz qachonki biron narsa noodatiy yoki ajablanarli holat bo'lsa, hattoki degan ma'noda. Bilasiz, o'zi bathroomga bu televizor qo'yish noodatiy holat, lekin bu uchun even shunaqa hayron qoldiradigan ish-harakatlar uchun beriladi. Demak, misollarga qaraymiz. These pictures are really awful. Ushbu rasmlar juda ham yomon. Even I take better pictures than this. Hattoki men bulardan ham ko'ra yaxshi rasm ola olaman. Hattoki men. Misol uchun men o'zi rassom emasman, lekin hattoki mana shu rasmlardan ham chiroyli rasm olaman demoqchi. He always wears a coat even in hot weather. U har doim palto kiyib yuradi, даже. Ya'ni hattoki issiq ob-havoda ham demoqchi. Hop, the print was very small. I couldn't read it even with glasses. Demak, haligi yozilgan shrift juda ham kichkina ekan, men o'qiy olmadim, hatto ko'zoynak bilan ham o'qiy olmadim. Nobody would help her. Hech kim unga yordam bermaydi. Not even her best friend. Hatto uning eng yaqin do'sti ham yordam bermadi. Not even her best friend would help her. Yoki hatto uning yaqin do'sti ham yordam bermadi degan ma'noda beriladi. Xo'p, evenni, demak, xohlasangiz gapni boshiga qo'ysangiz ham bo'lar ekan va gapni o'rtasida ham bemalol kela oladi mana fe'l bilan birga, ya'ni ega bilan kesim o'rtasida. Laura has traveled all over the world. She has even been to the Antarctic. Laura dunyo bo'ylab sayohat qilgan, hattoki Antarktikaga ham borib kelgan demoqchi. They are very rich. Ular juda ham boy. They even have their own private jet. Hattoki ularning shaxsiy samolyotlari ham bor deyiladi. Evenni xohlasangiz negativ ham, negativ gaplarda ham ishlatishingiz mumkin, farqi yo'q. I can't cook. Men ovqat pishira olmayman. I can't even boil an egg. Hattoki tuxum ham qaynata olmayman. They weren't very friendly to us. Ular biz bilan juda ham do'stona munosabatda emas edilar. They didn't even say hello. Ular hattoki salom ham deyishmasdi. Jessica is very fit. Jessica juda ham kelishgan demoqchi. She has been running quite fast and she is not even out of breath. Endi kelishganmiz, sportivni demoqchi ekan. U juda tez yugurib kelardi va hattoki nafasi ham tiqilib qolmasdi. Nafasi ham joyidagi ma'noda. Sifat darajalarida ishingizda bo'lsa, mana bu qoidada agar evendan keyin sifat darajasi so'rasa, har doim qiyosiy daraja oling degandim, comparative oling. Chunki qoida shunaqa. I got up very early, but Jack got up even earlier. Men juda erta turdim, ammo Jack hattoki mendan ham ertaroq turgan ekan degan ma'no beradi. I knew I didn't have much money, but I have even less than I thought. Men ko'p pulim yo'qligini bilardim. Hattoki o'ylaganimdan ham kamroq ekan demoqchiman, qiyosiy daraja. We were very surprised to get an email from her. Undan xat olib, email olib juda ham hayron qoldik. We were even more surprised when she came to see us a few days later. Biz hattoki yana ham hayron qoldik, deyapti. Qachonki bizni bir necha kundan keyin ko'rgani kelganida. Endi even though va even if va even when haqida gaplashamiz. Bular bog'lovchilar. Bular ikkita gapni bir-biriga bog'lash uchun xizmat qiladi. Ko'rib turibsiz, evenni o'zi ikkita gapni bir-biriga bog'lamaydi odatda. Bu bitta gap ham kelaveradi, lekin even though, even if, even when bular ikkita gapni bir-biriga bog'laydi. Ulardagi har doim ikki kesim kelish kerak mana. Even though, even when, even if'dan keyin subject plus verb kelish kerak. Mana even though Tina can't drive, she has a car. Tarjimasini qara. Even though degani, though degani nismatra na degani. Даже hattoki demoqchi mana, hattoki Tina hayda olmasligiga qaramasdan unda mashina bor. Yoki даже Tina mashina hayda olmasa ham unda mashina bor. Bu yerda zovga qarab tarjima qilin. Zov degani nismatra na degani. He never shouts even when he's angry. Hattoki qachonki, даже когда. Rus so'zimizni tarjima qildi, даже когда. U hech qachon baqirmaydi, даже когда u jahl chiqqan taqdirda ham, hattoki qachonki u jahl chiqqan paytda ham baqirmaydi.
This river is dangerous. Bu derya cidden hafifli. It's dangerous to swim in it, even if you are a strong swimmer. Hatta ki agar. Bu cidden hafifli suzuşunda. Daje agar sen cidden yaxşı suzuş bulsan ham, sen için hafifli diye mana verir. Even'dan keyin subject ana qarang. Demak, biz even'dan keyin debdi, subject plus verb ishlatmaymiz debdi odatda. Even though she can't drive, demak, mashinasi bo'lishi, haydamasligiga qaramasdan mashinasi bor. I can't reach the shelf even if I stand on a chair. Demak, daje stul ustida, hattoki stul ustida tursam ham qo'lim yetmayapti debdi. Endi even if bilan evenni o'zini ko'ramiz. It's dangerous to swim here even if you are a strong swimmer. Hatto ki agar sen kuchli suzuvchi bo'lsang ham, zo'r suzuvchi bo'lsang ham, bu daryoda suzish xavfli deyapti. The river is dangerous even for strong swimmers. Bu daryo juda ham xavfli, hatto ki kuchli suzuvchilar uchun ham. Demak, even if, even though, even when'dan keyin subject plus verb qo'ying, even o'zidan keyin bemalol xohlagan narsani qo'yishingiz mumkin. Undan keyin mana sifat darajasi ham keladi. Xohlagan joydan keyin ba'zi yegisan kelib turadi, ba'zi mana gapni boshda kelsagina farqi yo'q. Xohlaganchasiga o'ynayveradi u. Even if bilan if the source terms, even if hattoki agar. If degani esa prosta agar, если deyiladi. Bu even if даже если deyiladi. Bu esa prosta если. We are going to the beach tomorrow. Biz ertaga plyajga boryapmiz. It doesn't matter what the weather is like. Ob-havo qanaqa bo'lishini farqi yo'q. We are going even if the weather is bad. Hattoki ob-havo yomon bo'lsa ham biz boramiz. Bu yerda even if ishlatishdan maqsad shuki, ob-havo qanaqa bo'lishidan qat'i nazar, baribir siz o'sha harakatni bajarasiz, sizga farqsiz, hech narsa to'xtatib tura olmaydi bu yerda. Lekin if da we want to go to the beach tomorrow, ertaga plyajga borishni xohlaymiz. But we won't go if the weather is bad. Agar ob-havo yomon bo'lsa, biz bormaymiz. Demak, even if da ob-havo yomon bo'lsa, bo'lmasa farqi yo'q, baribir borasizlar bu yerda, hech narsa sizlarni to'xtata olmaydi. To'siq yo'q hech qanaqa. Lekin ifda esa to'siq bor. Ifda agar ob-havo yomon bo'lsa biz bormaymiz debdi. Bu yerda даже agar ob-havo yomon bo'lgan taqdirda ham biz boramiz degan ma'no beradi. Farqi shunda bularni. Xo'p, buni ham misollarni yaxshi o'rganinglar, ilojsiz yodlab olinglar, chunki odatda misollarni o'zi ham variantlarga shundoqqina o'zi ko'chirib qo'yiladi ba'zan yoki salgina o'zgartirib qo'yilishi mumkin. Xo'p, e'tiborlaringiz uchun rahmat.